Assalomu alaykum aziz Kiprdagi, Kiprisdagi muxlislar, tashkilotchilar. Sizlarga katta rahmat aytish uchun bugun murojaatimizni yo'llashni niyat qildik. Konsert tashkilotchilarimiz kayfiyati zo'r, bugun xush xabar yuborishdi. Konsertni harakatlarni boshlaganimizga ko'p vaqt bo'lmadi, lekin konsert chiptalari sotib tugatildi degan xursandchilik xabarini yuborishdi. Tabriklaymiz. Birinchi ishlaringiz omadli bo'lgani bilan, chunki tashkilotchilar qo'rqib turgandi, hali birinchi konsert qanaqa bo'lar ekan, katta zalda konsert qilyapmiz. Lekin yaxshi niyat bilan qilyapmiz, chunki bu yerda musofirlar ko'p, mana o'zbekistonliklar, ayniqsa turkmanistonliklar, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlik yurtini sog'inib yurgan, oilasini, bayramlarini, to'ylarini sog'inib yurganlar ko'p. Shularni xursand qilishni niyat qildik degan taklifni eshitdim, juda ham xursand bo'lganman va ishimiz zo'r bo'ladi inshaalloh deb yaxshi niyat bilan boshladik. Mana hali konsertimizga ko'p vaqt bor, lekin bugun xursandchilik, ya'ni konsertimizga muxlislar oldindan biletlarni, chiptalarni sotib olib tugatibdilar. Va qo'shimcha taklif bo'lyapti. Shiqib ketgan muxlislar bo'lib qolishi mumkin. Uzoq joylardan kelgan muxlislar bo'lishi mumkin. Bilet tugadi degan gaplarni eshitib xafa bo'lyaptilar. Shular uchun yana qo'shimcha bir konsert qilsak degan bugun taklif bo'ldi. Inshaalloh maslahat qilyapmiz. O'xshab qolsa, ya'ni bu rejamiz ham chiroyli bo'lsa, sifatli bo'lsa, muxlislarni xursand qiladigan sharoitli konsert bo'lsa, buni ham alohida ma'lumotlarni sizlarga yetkazamiz shu kunlarda. Hammangizga alohida rahmat. Aziz muxlislar, bizni kutayotgan Xorazm san'atining muxlislari, yurtini sog'inib yurgan vatandoshlarimiz, Turkmaniston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston, butun dunyodagi shu yerda yurgan, ishda yurgan, oilasini sog'inib yurgan hammani xursand qilish niyatidamiz. Inshaalloh niyatimiz inshaalloh ijobat bo'ladi degan niyatdamiz. Shu sabab sizni duo qilib qo'ying aziz muxlislar. Safarimiz xayrli bo'lsin, yuzimiz yorug' bo'lsin. Shu hamma muxlislarimizni xursand qilib, rozi qilib, rahmatini eshitib kelish va tashkilotchilarning yanada kayfiyatini zo'r qilib kelish bizlarga nasib qilsin. Tashkilotchilarga alohida rahmat. Birinchi ish davomli bo'lsin, omadli bo'lsin. Hamisha shunaqa xayrli ishlarni qilib, musofirdan duosini olib yuring. Chunki musofirning duosi eng go'zal duolardan birisi va eng ijobat bo'lishi aniq bo'lgan duolardan. Biz ham niyatimiz shu. Demak, hammaga bayramlar muborak bo'lsin. Kiprda, Kiprisda bayram qilamiz inshaalloh. Sog' bo'linglar. Nelar desam mazalim, mazalim, sensiz qiynaldi jonim.